E, e, yil bestsellerlari to'liq sotuv natijalari bo'yicha shakllandi ya'ni buni mijozlarimiz shakllantirishdi işte. bu 20 yigirmata kitob ikki ming yigirma uchinchi yil davomida asaxi orqali o'zbekiston bo'ylab eng ko'p sotilgan yani, xalqqa ko'proq ma'qul bo'ldi manimcha ko'proq odam o'qisa maza qiladi deb o'ylayman to'plamni ichida har xil yo'nalishda kitoblar bor biznesga oid kitoblar ilmiy ombabob kitoblar eng ko'pi badiiy kitoblar o'sha uchun to'plamni deyarli hammaga tavsiya qilamiz muhimi olib o'qisangiz xonadoningizda bu kitoblar bo'lsa e de hammasi foydali kitoblar deb o'ylaymiz va har bir kitobni to'plamdagi har bir kitob aniq bir maqsad bilan bu o'zbeklar o'qishi kerak degan kitob qilib tanlangan shunig uchun ham o'ylaymanki hammaga foydali bo'ladi yo'q e, hozircha marketing strategiyamiz bo'yicha ham besseller ro'yxati mana besh yildan beri yigirmata kitobdan iborat bo'lib keladi manimcha shu formatni saqlab qolamiz agar qanaqadir bir yangi g'oya taklif qilishmasa ya'ni ikki ming yigirma to'rtinchi yilning oxirida ham xuddi ikki ming yigirma uchinchi yildagi kabi yigirmata yilning eng beler kitoblar to'plamini mijozlarimizga taqdim etamiz aniqrog'i mijozlarimiz shakllantirib berishadi bizga